Assalomu alaykum. Humanuz axborot portalida xabarlar 24 informatsion dasturi. Bugungi dasturimizda Xorazm viloyatida suv muammolari markazi tashkil etiladi. Navoiyda 26 ta maktab direktori ishdan olindi. Toshkentda bank xodimasi tunab ketildi. Eyfel yaqinda sayyohlar uchun ochiladi. Dunyoda 40 milliondan ko'proq kishi qullikda yashayotgani ma'lum qilindi. Farg'onada Pro Liganing hal qiluvchi o'yini ommaviy tartibsizliklar bilan tugadi. Endi xabarlar tafsilotiga o'tamiz. Agar sizda harorat, mushak va bo'g'im og'riqlari, et uvishi, burun bitishi, allergik rinit, bosh og'rig'i, tumov, aksirish kuzatilsa, Jaraflu qabul qiling. Yana ikkita xususiyati spirtli ichimliklardan keyingi bosh og'riqni qoldiradi, ishtahani ochadi. Jaraflu qabul qiling. Kasaldan xoli bo'ling. Vazirlar Mahkamasining O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasi huzuridagi suv muammolari ilmiy tadqiqot markazi faoliyatini tashkil etish chora tadbirlari to'g'risidagi qarori qabul qilindi. Xorazm viloyatining tuproq iqlim sharoitidan kelib chiqib, suv resurslarini boshqarish, ularning hisobini yuritish va meliorativ holatini yaxshilash maqsadida Suv xo'jaligi vazirligi Irrigatsiya va suv muammolari ilmiy tadqiqot institutining Xorazm viloyatida tajriba ishlab chiqarish xo'jaligi negizida Vazirlar Mahkamasi huzuridagi suv muammolari ilmiy tadqiqot markazi tashkil etiladi. Xorazm viloyatida suv xo'jaligini rivojlantirish, suv va yer resurslaridan samarali foydalanishning masalalari bo'yicha muammolarni aniqlash hamda ustuvor yo'nalishlarini belgilash, suv xo'jaligi obyektlaridan xavfsiz va ishonchli tarzda foydalanish bo'yicha takliflarni ishlab chiqish, ishlab chiqilgan tavsiyalar va takliflarni amaliyotga tatbiq etish va boshqalar markazning asosiy vazifalari etib belgilandi. Navoiyda 26 ta maktab direktori ishdan olindi. Bu haqda bugun bo'lib o'tgan Xalq deputatlari Navoiy viloyati kengashining navbatdagi 12-chi sessiyasida ma'lum qilindi. Ta'kidlanishicha, tuman va shaharlarda o'tkazilgan yig'ilishlarda oliy ta'lim muassasalariga kirish ko'rsatkichi yuqori bo'lgan 106 nafar maktab direktori 10 million so'mdan pul mukofoti bilan taqdirlangan. Ta'lim sifati past bo'lgan 26 nafar maktab direktori, 2 nafar xalq ta'limi bo'limi mudiri, 3 nafar xalq ta'limi bo'limi mudiri o'rinbosari egallab turgan lavozimidan ozod etilgan. Viloyat Xalq ta'limi boshqarmasi boshlig'i Marat Shamuratovning ma'lum qilishicha, ayni kunda bitiruvchi 2021 ma'lumotlar bazasi shakllantirilgan va bitiruvchi sinf o'quvchilari qiziqishi, bilimi, salohiyatidan kelib chiqqan holda oliy ta'lim muassasalari hamda kasbiy kurslarga yo'naltirilmoqda. 2020 yilning 24-noyabr kuni soat 17:30 da 2 nafar noma'lum shaxslar o'zganing mol-mulkini talon-taroj qilish maqsadida Mirobod tumani Qo'yliq 2-dahasi 24-chi uy yaqinida turgan Nexia 3 rusumli avtoulovga o'tirib, avtoulov egasi Ipoteka bank Sergeli filiali 39 yoshli hisobchisiga pichoq bilan hujum qilib, unga tegishli narxi 1,5 million so'mlik Redmi Note 5 rusumli uyali telefon apparati, narxi 5 million so'mlik bir juft ziragi hamda 130 ming so'm naqd pullarni bosqinchilik yo'li bilan qo'lga kiritib, hodisa joyidan yashiringanlar. Oqibatda jabrlanuvchi o'ng oyoq son o'rta uchligi oldidagi yuzasi sanchilib kesilgan jarohati tashxisi bilan shifoxonaga yotqizilgan. Mazkur holat yuzasidan noma'lum shaxslarga nisbatan Mirobod tumani bo'yicha ichki ishlar organlari huzuridagi tergov bo'limi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 164-moddasi 2-qismi A, B bandlari bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Tergov tezkor harakatlari natijasida ushbu jinoyatni 32 yoshli Azizbek va 26 yoshli Azamatjonlar sodir etganligi aniqlanib, tergov jarayonida jinoyatchilar ushbu tilla zirakni jinoiy yo'l bilan qo'lga kiritganliklarini yashirgan holda Qo'yliq dehqon bozori yaqinida 47 yoshli fuqaroga 700 ming so'm evaziga sotganliklari aniqlanib, xaridordan ushbu zirak tegishli tartibda ashyoviy dalil tariqasida rasmiylashtirib olingan. Dastlabki tergov jarayonida 32 yoshli Azizbek, 26 yoshli Azamatjonlar jinoyat ishida ayblanuvchi tariqasida ishda ishtirok etishga jalb qilinib, ularga nisbatan qamoqqa olish tarzidagi ehtiyot chorasi qo'llanilgan. Hozirda tergov harakatlari davom ettirilmoqda. Fransiya poytaxti Paris shahrida koronavirusga qarshi kurash choralari doirasida yopilgan Eyfel minorasi 2020 yilning dekabr oyi o'rtasidan o'z ishini qayta tiklaydi. Bu haqda Interfax xabar berdi. Minoraning faoliyati uchun mas'ul bo'lgan kompaniya tomonidan ma'lum qilinishicha, 16 dekabrdan boshlab minora tashrif buyuruvchilar uchun soat 10:30 dan 18:30 gacha ochiq bo'ladi. Dunyodagi sayyohlar eng ko'p tashrif buyuradigan yodgorliklardan biri bo'lgan minorada pandemiya sharoitida qo'shimcha xavfsizlik choralari amal qiladi. Majburiy niqob taqish, tashrif buyuruvchilar sonidagi cheklov va har kunlik dezinfeksiya. Fransiyada cheklovlar yumshatilishining 2-chi bosqichi doirasida 15 dekabrdan muzeylar va madaniy obyektlar sanitar-epidemiologik tartiblarga amal qilgan holda o'z ishini qayta tiklaydi.
Dünyada 40 milyondan ko'proq kishi qullikning turli ko'rinishlariga uchramoqda. Yanada chinarlisi ulardan 71%ni ayollar tashkil qilmoqda. Bunday ma'lumotlar Birlashgan Millatlar Tashkiloti bosh kotibi Antonio Guterrishning 2 dekabrdan nishonlanadigan xalqaro qullikka qarshi kurash kuni munosabati bilan bergan bayonotida keltirilgan. Bugungi kunda 40 milliondan ko'proq kishi zamonaviy qullik qurbonlari hisoblanadi. Bundan 71%ni ayollar va qizlar tashkil qiladi. Bugungi kunda qullik kelib chiqishi bo'yicha xo'rlash, zo'ravonlik, bolalar va uy mehnati, majburiy nikohlash, qarzdorlik, eksploatatsiya qilish uchun odam savdosi, bolalarni qurolli ixtiloflarga jalb qilish ko'rinishida namoyon bo'lmoqda deb aytilgan bayonotda. Guterrishning ta'kidlashicha, qullikdan ayollardan tashqari nochor va tahqirlanuvchi qatlamlar, aynan esa irqiy va etnik ozchilik vakillari aziyat chekmoqda. Birlashgan Millatlar Tashkiloti bosh kotibi shu munosabat bilan Birlashgan Millatlar Tashkiloti a'zolarini va butun hamjamiyatni qullik jabrdiydalarini himoyalash va qo'llab-quvvatlashga, ushbu jirkanch illatga qarshi birgalikda kurashni kuchaytirishga chaqirgan. Pro Liganing 28-chi turi doirasida Farg'ona viloyatining 2 jamoasi Yaypanning Turon va Farg'onaning Neftchi jamoalari o'rtasida o'tgan bahs yakunida muxlislar maydonga chiqib ketib, ommaviy tartibsizlik ro'y berdi. Pro Liga g'olibligi va Superligaga chiqish yo'llanmasi hal qilingan oltin o'yinda mehmonlar g'alaba qozonishdi va klub o'z tarixida ilk marta chempionatning eng yuqori ligasiga yo'l oldi. Mezbon jamoa futbolchilari esa mag'lubiyatni qabul qila olishmadi. Ijtimoiy tarmoqda tarqalgan videolarda farg'onalik futbolchi lardan biri o'yin bosh hakami Shavkat Nasibullayevga akrobatik usulda zarba berganini ko'rish mumkin. Bundan tashqari klub xodimlari va maydonga chiqib kelgan muxlislar ham hakamlarga hujum qilgan. Qanot hakamlardan birining boshi yorilgan aytilmoqda. Ushbu voqea o'yinni tomosha qilish uchun kelgan Farg'ona viloyati hokimi Xayrulla Bozorov va viloyatning boshqa mas'ullari, shuningdek, professional futbol ligasi rahbariyati ko'z o'ngida sodir bo'lgan. Siz Human News Axborot portalida xabarlar 24 informatsion dastur bilan tanishdingiz.